Odamzod tarixida 100 yilda bir marotaba ko'rinmas dushman paydo bo'ladi va bu dushmanning ismi epidemiya. Jeremy Adams, Amerika Qo'shma Shtatlarining bosh sanitariya shifokori. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Haqiqatan ham epidemiyani tarixini olib qaraydigan bo'lsak, 18-asrda kolera hamda sariq lihoratka paydo bo'lgan edi. 19-asrda esa tuberkulyoz, 20-asrda poliomiyelit va ispanka dey qo'rqinchli epidemiyalar paydo bo'lgan edi. Aytgancha, aynan ispanka o'z vaqtida roppa-rosa 100 yil oldin shu yerga New Yorkga kirib kelgan edi. Xo'sh, hozirgi koronavirus bilan qo'rqinchli bo'lgan voqealar va ispanka bilan bo'lgan voqealar, qolaversa ular bilan qarshi kurashish yo'llari va o'sha paytda qanaqa tadbir-choralar ko'rilgan? Hozirda koronavirus bilan bog'liq bo'lgan qanaqa tadbir-choralar ko'rilmoqda? Qolaversa ispankani va koronavirusni o'rtasida qanday farqlar bor? New York aholisi va New Yorkning hokimiyati o'sha paytda qanday tadbir-choralar ko'rganini bilmoqchimisiz? Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Ispanka va koronavirusni o'rtasidagi 5ta farq bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli faktlar. Ko'rishni boshlaymiz. Ispanka epidemiyasi New Yorkga kirib kelgan paytda 2,5 oy ichida 30 mingta odamni hayotini olib ketgan edi. Bugungi kunda koronavirus natijasida New Yorkning o'zida 30 ming odam halok bo'ldi. Lekin farqi shundan iboratki, ispanka bo'lgan paytda butun New Yorkning aholisi 5 million odam edi. Bugungi kunda esa butun New Yorkning aholisi 9 million odam. Ispankani yo'q qilish uchun New York 2,5 oy vaqtini yo'q qilgan edi. Hozirda biz koronavirus bilan 2 oy davomida juda bir jiddiy qarshi kurash ishlarini olib bormoqdamiz va niyat qilamiz. Ispanka qaysi davrda, ya'ni qaysi vaqtni ichida yo'q bo'lgan bo'lsa, ya'ni 2,5 oy, biz ham aynan shu vaqtni ichida koronavirusni yo'q qilib boramiz. Va bu bizning bugungi eng birinchi faktimiz. Biz bilamizki, koronavirus Xitoydan kirib kelgan qo'rqinchli kasallik. Lekin ispankani agarda yaxshilab o'ylab qarasangiz, qaysi davlatdan kirib kelgan? Faqat hayron qolmang. Aynan Xitoydan kirib kelgan kasallik. Nima uchun nomi aynan ispanka? Chunki ushbu kasallik 1918-yilda paydo bo'lgan paytda Birinchi jahon urushi tugayotgandi va ushbu kasallik butun Birinchi jahon urushida ishtirok etayotgan barcha davlatlarda rivojlangan va ayniqsa askarlarning ichida nihoyatda ushbu kasallik juda bir jiddiy holatda bo'lgan edi. Lekin o'sha paytda harbiy senzura bo'lgan va Birinchi jahon urushida ishtirok etayotgan davlatlarga va ularning askarlariga ushbu kasallik to'g'risida gapirish man etilgan. Lekin u paytda biz tarixni juda yaxshi bilamiz. Ispaniya davlati Birinchi jahon urushida neutral davlat bo'lgan va shuning uchun 1918-yil may-iyun oylarida ushbu kasallik to'g'risida Ispaniya rasman butun dunyoga mana shu ma'lumotni yetkazgan. Shuning uchun ham ushbu kasallikning nomi Ispaniya grippi, ya'ni oddiy qilib aytganda ispanka deb hisoblanadi. Demak, ushbu tarixiy fakt bugunga bizning ikkinchi faktimiz. Ispanka epidemiyasi New Yorkga kirib kelgan paytda 1918-yilda barcha askarlar jiddiy karantinda bo'lishgan, lekin shunga qaramasdan butun New Yorkda ushbu kasallik juda keng tarqalib ketgan edi. O'sha paytda biz turgan mana shu New Yorkda bir kunda 500 ta odam vafot etardi. Biz bilamizki, hozirda koronavirus natijasida New Yorkda bir kunda ba'zida 1000 ta, 1,5 ming ta odam har kuni vafot etmoqda. Ispanka bo'lgan paytda New York hokimiyati, qolaversa sog'liq departamenti shunday choralar, tadbir-choralar ko'rgan edi. Maktablar yopilmagan. Maktablar qattiq dezinfeksiya qilingan. Nima uchun? Chunki hokimiyat shunday degan. Biz bilmaymiz, mana shu maktablarda o'qiyotgan bolajonlarni uydagi qanaqa shart-sharoitlari bor. Sanitariya qoidalariga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Maktab 100% sanitariya qoidalariga to'g'ri keladi. Demak, ular ko'proq vaqtini aynan maktabda o'tkazishlari kerak. Hozirda esa aynan koronavirus natijasida afsuski barcha maktablar yopilgan. Ispanka paytida mana shu yerda Broadway'da joylashgan 40 ta teatr yopilmagan edi. Nima uchun? Chunki teatrlar to'liq dezinfeksiya qilingan va sanitariya qoidalariga amal qilingan va barcha spektakllar va shoular davom etgan edi. Hozirgi kunda koronavirus natijasida barcha teatrlar yopilgan, hamma spektakllar va shoular bekor qilingan. Eng asosiysi, ispanka kirib kelgan paytda Nyu-Yorkka sog'liqni saqlash
departamenti shunday qarorga kelganki, butun infeksiyalarni Nyu-Yorkda eng asosiy markazi bu metro. 1904-yilda ochilgan metro. Ushbu metroda trafik muammosini hal qilishgan va odamlar tezroq o'z manziliga yetib borishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan edi. Lekin bugun esa koronavirus natijasida hech qachon 116 yil davomida ushbu metro ishlayotgan bo'lsa, bo'lmagan narsa bo'ldi. Ya'ni 3-4 soat davomida ushbu metro yopildi va butun metro to'lidan to'liq dezinfeksiya qilindi. Bugunga ushbu faktimiz 3-chi fakt deb hisoblanadi. Ko'chalarda tuplab yurish bu ham madaniyatga ham dinga umuman to'g'ri kelmaydigan tushunchalar. Ispanka Nyu-Yorkga kirib kelgan paytda ko'chada tuplab yurgan odamga rasman politsiya xodimi kelib juda katta shtraf solardi. Va qolaversa, agarda odam aksirgan paytda ro'molchasini ishlatmagan bo'lsa, agarda ro'molchasi bo'lmasa, mana shunda, agarda aksirmagan bo'lsa, unga nisbatan ham juda jiddiy shtraflar yozilgan edi. Qolaversa, mana shu Nyu-York ko'chalarida hamisha boy scoutlar yurardi va odamlarga tushuntirib berishardi. Nima uchun tuplash mumkin emas? Nima uchun ro'molchasiz, demak, aksirish mumkin emas? Chunki infeksiya tarqab ketadi va ispankani qurbonlari ko'payib ketishini boy scoutlar yurib, har bir odamning qo'liga maxsus broshuralarni tarqatishar edi. Menimcha, pandemiya yo'qib ketgandan keyin ham ushbu qoidalar menimcha qolsa madaniyatda menimcha nur ustiga alo nur bo'ladi. Hozirda koronavirusni deb ushbu kasallik juda tarqamoqda, chunki odam aksirgan paytda ba'zida esdan chiqib qoladi, mana shunday qilishi yoki ro'molchani ishlatishi. Bu menimcha madaniyatda bo'lishi kerak va tarbiyada bo'lishi kerak. Va buning uchun qanaqadir bir shtraflar bo'lishi ham shart emas. Odamda o'zida bo'lishi kerak deb o'ylayman. Siz nima deb o'ylaysiz? Ushbu savolimga javobni ushbu videoning tagida kommentariy tarzida qoldirsalar degan umiddaman va bu bugunga 4-chi faktimizda. Ushbu videoni aynan epidemiyalar tarixidan boshladik. Agarda ruxsat bersanglar, ushbu tarixiy faktlar bilan tugatamiz. Har qanday bo'lgan vabo va qo'rqinchli kasalliklar odamzodga birorta yaxshi narsani o'rgatgan edi. 18-chi asrda paydo bo'lgan xolera hamda sariq lihoratka natijasida butun dunyoda suv ta'minot tizimasi paydo bo'lgan edi. 19-chi asrda paydo bo'lgan tuberkulyoz natijasida biz gigiyena qoidalarini o'rgandik. 20-chi asrda paydo bo'lgan poliomiyelit natijasida biz o'z basseynlarimizni xlorlashni o'rgandik. Xo'sh, ispanka hamda koronavirus bizni nimaga o'rgatishi mumkin? Avvalambor hammamiz birlashgan holda bitta yoqadan bosh chiqarishimizdir. Chunki agarda bitta shaharda faqatgina bitta uy bo'lsa, ujudi bir nochor, iflos holatda bo'lsa, bu faqatgina o'sha oilani, ushbu xonadonda istiqomat qilayotgan oilani muammosi emas. Bu butun shaharni muammosi. Chunki ushbu uydagi infeksiya butun shaharga tarqab ketgandan keyin boy, kambag'al kim bo'lishidan qat'i nazar hamma kasal bo'ladi. Epidemiya esa millat yoki illatni yoki dinni tanlamaydi. Shuning uchun aynan mana shu ikkita qo'rqinchli kasallik, ya'ni koronavirus hamda ispanka bizga birlashuvni o'rgatdi. Shuning uchun kerakli xulosalarni qilamiz degan umiddaman va bundan oldin aytib o'tganimdek, ispanka 2.5 oyda yo'q ketgan bo'lsa, xudo xolisa koronavirus ham 2 oyga qolmasdan yo'q bo'lib ketadi degan umiddaman va bu bizning bugunga oxirgi 5-chi faktimizdir. Qadrli do'stlar, ushbu videoga xulosa sifatida shu narsani aytmoqchi edimki, ispankani va koronavirusni o'rtasida eng asosiy farqlardan biri shundan iboratki, ispanka natijasida ko'plab yosh yigit-qizlar vafot etishgan va ular risk guruhida bo'lishgan edi. Lekin aynan hozirgi koronavirusda risk guruhida yoshi ulug' insonlar, ya'ni 65 dan tepasi. Ushbu insonlarni qadrlashni, avaylashni va hurmat qilishni bizga aynan koronavirus yana bir marotaba eslatib qo'ydi. Xudo xolisa koronavirus tezroq tugaydi degan umiddaman, lekin mana shunda hurmat tugamaydi degan umiddaman va davomiy bo'ladi degan umiddaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Masalaga bir shu narsani xabar qilmoqchi edimki, biz yangi kanallar ochgan, ya'ni Mr. Otabek Interview va Mr. Otabek Times. Ularga ham obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Qanday qilib obuna bo'lsangiz bo'ladi? Ushbu videoning tagida qizil tugmachasi bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya,
ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida demak qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima emdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda, xudo xolisa, sog' omon bo'lib ko'rishganda, ko'rishguncha.